Xalq farovonligi yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlar bunyodkorlik natijasida mahallayu qishloqlar qiyofasi tubdan o'zgarib, obod manzillarga aylanmoqda. Davlatimiz rahbarining ko'rsatmasi bilan Do'stlik tumanida boshlangan obod qishloq ilg'or hudud dasturi doirasida amalga oshirilgan bunyodkorlik hududning me'moriy qiyofasida o'z aksini topdi. Bugun zamonaviy ko'rinishga ega ijtimoiy soha obyektlari, namunaviy loyiha asosida qad rostlagan binolar hudud qiyofasiga chiroy ulashmoqda. Muhimi, bu yurtdoshlarimizga munosib turmush sharoitini yaratyapti. Chinobod mahallasi Yangi O'zbekiston massivida 36 ta ko'p qavatli uylar qurilishi reja qilingan bo'lib, qurilishi yakuniga yetgan dastlabki uylar foydalanishga topshirilishi Gulnoza Yusupova singari ayollarning azaliy orzusini ro'yobga chiqardi. Bizga davlatimiz rahbari tomonidan subsidiya asosida berilgan 32 million uy joyga boshlang'ich to'lov qilib berganligi uchun bizga mana shunday uy joy nasib qildi. Bundan oldin biz juda ham qiyinchiliklarda, ijarada oilamiz bilan qiynalib yurgandik. Bunday uylarda yashash biz uchun orzu edi. Mana shu orzuim meni amalga oshdi. Mana shunday chiroyli uyda, mana ko'rib turibsizlar, har qanday sharoit bor, har bir ayol, har bir uy bekasi orzu qiladigan tarzdagi uy bizga nasib qildi. Ikki xonali uy. Farzandlarim yonimda hozir, farzandlarim bog'chamiz juda ham yaqin, maktablarimiz juda ham yaqin. Buning uchun men o'zimning chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Do'stlik tumanida yakunlangan 2022 yilda 5 dastur doirasida jami 89,5 milliard so'mlik qurilish, ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Qishloq va mahallalarda infratuzilma bilan bog'liq eng dolzarb masalalarni tizimli hal etish, ichki yo'llar, ichimlik suvi, elektr energiyasi va gaz ta'minotini, ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat, sport va boshqa infratuzilma obyektlarini yaxshilash, shu asosda aholi uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish maqsadida 17 ta obyektda ko'lami keng ishlar bajarildi. Bundan tashqari 15 milliard so'm mablag' evaziga ta'mirlash, tiklash ishlari olib borilgan 5 ta umumta'lim maktabda o'quvchilarga zarur sharoitlar yaratildi. Sportni rivojlantirish borasida o'tgan 2022 yil va joriy yilning o'tgan davrida 13 ta sport inshooti va maydonchalari foydalanishga topshirildi. Davlatimiz rahbari ko'rsatmasi asosida Manasda boshlangan obod qishloq dasturi barcha hududlarda ishchil davom ettirilgan holda hozirga qadar tumandagi 12 ta mahalla obodlikka yuz tutdi. Joriy yilning o'zida Oltin Vodiy mahallasida manzilli loyihaga asosan 10 ta obyektda 19.3 milliard so'mlik bunyodkorlik obodonlashtirish ishlari amalga oshiriladi. O'tgan davrda 4.2 km ichimlik suvi tarmog'i va bitta suv inshooti yangitdan qurildi. 5.3 km elektr tarmog'i yangilanib, qo'shimcha 2 transformator o'rnatildi. 4.5 km ichki yo'llar beton va asfaltlanib, 4.2 km uzunlikdagi tuproq ko'chalar shag'al yo'llarga aylantirildi. Bundan tashqari mahalla fuqarolar yig'ini uchun yangi bino qurib berildi. Uning ochilish marosimi tantanaga aylandi. Tadbirda ishtirok etgan viloyat hokimligi, sektor rahbarlari, faxriylar, faollar yurtimizni el farovonligi yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlar, yaratuvchanlik, obodlik ishlariga e'tiborni qaratdilar. Mahallamizning hamma joyi qaytadan remont bo'ldi. Mahalla fuqarolar yig'ini idorasi ham eski, yaroqsiz ta'mirga muhtoj edi. Hozir ochilib, hamma mebellar bilan ta'minlandi. Hamma xonada kompyuterdan foydalanib, bemalol har tomonga aloqa qila oladi. Bu albatta xalqimizning farovonligi, hududimizdagi 17 ta ekotaj remont qilib berildi. Hamma ko'chalar asfaltlandi, hamma yo'llar trotuar qilindi. Xalqqa hamma sharoit yaratildi. Albatta xalq juda xursand. Oltin Vodiy mahallasida 5000 nafarga yaqin aholi istiqomat qiladi. Endilikda aholi uzog'ini yaqin, mashaqqatlarni osonlashtirish uchun mahalla markazi zamonaviy tibbiy jihozlarga ega statsionar xizmat ko'rsatadigan 11 insonli tibbiy muassasa faoliyatini boshladi. Endilikda 2 nafar umumiy amaliyot shifokori hamda 12 nafar hamshira el salomatligi yo'lida sidqidildan xizmat qilishmoqda. Mazkur muassasaning ochilish marosimida ana shunday tibbiyot xodimlarining 55 nafariga tuman hokimligi tashabbusi bilan xizmatda foydalanishlar uchun velosipedlar tortiq qilindi. Shu yerga 78 yil kelganman, sanepidstansiyaga boshliq bo'lib. Vaqtlari odamlar yashaydigan uyda shifoxona tashkil qilingan edi. Hech qanday sharoit yo'q. Mana endi hozir Toshkentni ba'zi joydagi sharoitdan yaxshi. Ana buni shunchalik harakat, shunchalik bunyodkorlik islohot nima uchun? Shu O'zbekistondagi xalqimiz uchun. Xalqni inson ekanligini hayotda tasdiq berib turibdi. Tumandagi bo'sh, shu paytga qadar foydalanilmagandan xarob holatga kelgan bu bino birinchi sektor rahbarining tashabbusi va homiylar ko'magida ta'mirlandi va to'liq jihozlanib, 6 insonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotiga aylantirildi va mahalladagi 180 nafar jajji bolajonlarning sevimli dargohiga aylandi. Buning natijasida mahalladagi bog'cha yoshidagi bolalarning maktabgacha ta'lim qamrovi 42%dan 85%ga ko'tarildi. Mana hozirgi kunda qaysi hududga, mahallaga yoki shaharga bormaylik,
o'sha shaharda hududda faqatgina obodonlashtirish, ta'mirlash, yangilanishlarni ko'rib boryapmiz. Mana shu Do'stlik tumanidagi eng ichki hududlardan bittasi bo'lgan Oltin vodiy mahallamizda shu vaqtgacha bitta bog'chamiz faoliyat olib borib, 100 o'rinli bog'chamizda 220 nafar bola tarbiya olayotgan edi. Masalan, shuni hisobiga mana kuni qisqa muddatli majburiy guruhlar tashkil qilish hisobiga 220 nafar bolani qamrab olgan edik. Lekin shunda ham bizning foizimiz 42%ni tashkil qilgan edi. Mana bu bog'chani tashkil qilindi, shuni hisobiga yana 180 nafar bolani qamrab olib, 40%dan 82%ga qamrovimiz ko'tariladi. Olis mahallalardagi qamrov quvvati kam bo'lgan bog'chalarni tashkil qilish hisobiga yana biz 90%ga oshirishni rejalashtirganmiz. Muhtaram prezidentimiz mana 2017 yildan beri maktabgacha ta'limga juda ham katta e'tibor qaratdi-da. Shu vaqtgacha maktabgacha ta'limlar eng oxirgi nuqtada bo'lib e'tiborsiz qolib ketgan jarayonda tizimga e'tibor berib, hozirgi bog'chalarimizning chiroyi, ko'rki, ko'rinishi, sharoiti bolalarimiz mazza qilib dam oladigan maskan bo'lgan deb bemalol ayta olamiz. Buning uchun biz muhtaram prezidentimizga avvalambor o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Ushbu obyektning ochilishida mahalla faollari, nuroniylar, yoshlar ishtirok etishdi. Samimiy muloqotlarda qishloq va mahallalardagi o'zgarishlar, farovonlik yo'lidagi bunyodkorlik ishlari faxr bilan tilga olindi. Bir so'z bilan aytganda, joylarda amalga oshirilayotgan bu kabi bunyodkorlik ishlari yurtdoshlarimizning bugungi hayotdan rozi bo'lishi yo'lidagi muhim qadamdir.